Ancha качок lashib qolibsan, nima ichayapsan? 800 gramm hisob. Gap yo'q. Как раз kelib qolding. Bor, do'kondan bitta suv olib kel. San ham chiqqinsan. Bor, turma, tez-tez bo'l. Ha? Bo'pti. Ha, gaplashamiz. Gaplashamiz. San nima buni aytganini qilaverasan? Nima тапочка simisan san buni? Yo qo'rqasanmi shundan? Yo'q. Zalga chiqibdi. Zalga chiqsa nima qilibdi? San ham chiq. Nima o'zing tengi bolani aytgani qachongacha qilaverasan? Uydagilarning aytganini qilmagansan, shuni aytganini qilasan. San ham zalga chiq. Keyin bu safar ish buyursa ur. To'g'ri. Dunyo o'zgaryapti. Endi mana o'zgaradi. Давай, mana bo'larkan-ku. Yurchi. E, yuring. Trying to burn me, I be out on bail. If I had it, couldn't tell you wanna label me a criminal and cuff me up. Got a pocket full of money, so they rough me up. I ain't tripping in the county and I'm mad as fuck. Got a record, so they put me with the baddest bunch. Everybody wanna talk 'cause I'm rapping. They asking me what happened. It's the truth, you get a flick. Voy, yelkam вообще og'riyapti. Kecha qattiq ishlayapmiz zalda. Gap yo'q, gap yo'q. Zo'r ancha ishib qolibdi. Behruz. Bor, do'kondan suv olib kel. Ey, tushunmadim, eshitmayapsanmi? Sanga gapiryapman. Bu tarafda magazin yo'q, bu tarafdan olib kelaman. Bang.